Ramazon aytib keldik eshigingizga. Hozir berib yubordim. Yo'q, bizga bermadingiz. U boshqa состав bo'lsa kerak. Ha, ro'za keldi. Значит, sezon o'ldi. To'y yo'q ukam. Sizda pul ko'p-ku. Tanga o'tadimi? Bo'lib olasizlar. Aka, netam 2000 bo'lgan hozir. Videoga ol. Mana Sardor aka bizga pul beryaptilar. A 100 dollar aniq yetadimi? Yetmasa beray. Uy, как раз Ramazon eski sherik qidirib o'tirdim-da. Mana sizlarga qo'shilib olsam bo'ladimi? Qo'shib olaylik. Jinnimisan, kam pul qoladi bizga. Bitta eshitib qo'yinglar, zo'r aytaman-da. Assalomu alaykum, biza keldik. Ramazon yo'lini izlab keldik. U zo'r chiqyapti bola, biz ishon. Zo'r. O'choqda kul, bekatib qolsizlar, karmonda pul. To'xtanglar. Voy, yedirib ketishdi-yu. Boqi. Yulduz Usmonova uydamikan? Chiqara qoling. 10 ming pul. Ey, nima deyapsizlar ey? Chiqara qoling 10 ming pul. Men masala kirasizlarga. Stavka qo'yib olganmisizlar? O'tgan yili 5000 deb aytardilaring-ku. Eshitmadingizmi? Dollar ko'tarildi-yu. Ya dollarni ham bilasizlarmi sizlar? E men qarangizlar, Ramazonni kechqurun aytmasmidi? Ataylar hammadan oldin chiqdik-da biz. Nima bo'pti, men qarangizlar. Pul yo'q, yo'q pul. Xohlasalaring boriga barakadan qolgan bitta ikkita sovg'alar bor. Shuni beray. Ramazon ketdik. Ey, yur Munisa Rizayevaga boraylik, Argentinadan kelibdi. Necha bo'ldi? Qanaqa senda bormi? Uy, Assalomu alaykum ustoz. Qizil gullar ochganda, cho'ntakdan pul qochganda, narx navolar oshganda. Nima bor mani uyimda? Qani 9da bo'shashmaymiz. Ey, sekinroq, buvim uxlamayaptilar. Iya, o'zi Akramlarnikida qilishimiz kerak edi sumalakni. Bo'pti, boshqa o'yin o'ynaymiz. Sardor, nima tilak tilading? Shu sen tilagan narsani. Bor yo'qol, uyatsiz ekansan. A? Bolalar qo'llashmachoq o'ynaylik. Bolalar qizlarni quvlaydi. Tez yugurmayapmanman. Nima hech kim tutmayapti? Bakalashkani aylantiramiz. Kimga to'g'ri kelsa, o'sha bola ro'parasidagi qizni o'padi. 10 yillik qiziq-ku. Samsung Yeremisini ko'rdinglarmi? Voy, rostdan Holland ham kelar ekan. Ey bolalar, telefon o'ynavermasdan o'tin yorib beringlar. Qara, o'ngdan olish kerak. Chaproqdan Yo, o'ngroq yaxshi. Yo'q, bo'lmaydi. Uf, o'z boltani menga berib qo'ydinglar. Ey, bunaqa ol boltani bir urib chor. Sochdan tortish qanaqa bo'lishini ko'rsatamiz. Ketdik. Uf, endi yuzimga allergiya toshib ketadi-yu. Qaysi biring yo'q? Men chapladim, nima edi? A? Surtsa ikkala tomoniga ham surtish kerak-da. Mana, chiroyli chiqadi. Ey bolalar, sumalakka tosh olib kelinglar. Uf, umuman tosh yo'q-u. E, umuman tosh yo'q, asfalt bo'lgan mahalla. Open budgetni yetdik. Menga qaranglar, bugun hech kim uxlamaydi. Galma-galdan sumalakka ovlab chiqamiz. Qo'llaring nafsi. E, bo'ldi, qizlar bu xonada, bola narigi xonada yotadi. Guli? Ergash ko'rmadinglarmi? Bilmadim, Xonzodani ham topolmayamiz. Qaynar sumalak, qaynar sumalak, barra kechar to'yu tomosha.